Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilarimiz. Juda ham ideal holatda va ideal narxda Chevrolet Tahoe avtomobilimiz sotuvga keldi. Avtomobilimiz 2023-yilda ishlab chiqarilgan, 61 ming kilometr masofa bosib o'tgan, 5.3 объем li dvigatel bilan jihozlangan, 355 ta ot kuchiga ega. Orqa qismlarini ko'rishingiz mumkin. Ideal holatda avtomobilimizni salon interyerlariga keladigan bo'lsak, мультиуправление руль, климат-контроль, мультимедиа, беспроводная зарядка, сиденья larida обдув, обогрев lari bor, akustikalari Bose. Orqa ряд сиденья larini ko'rishingiz mumkin. Orqa ikkita задний monitor, четырехзонный климат-контроль, uchinchi ряд детский сиденья lari ham bor. Avtomobilimizda R22 размер dagi diska va ballonlarida ballon состояния lari ham, diska состояния lari ham juda ham ideal holatda. Avtomobilimizning narxi 63 900 dollar. Bemalol avtosalonimizga kelib, ko'rib, test drive qilib xarid qilishingiz mumkin. Narxi va boshqa ma'lumotlar bo'yicha pastki telefon raqamlariga aloqaga chiqishingiz mumkin.